Biznesda ko'p bora yiqilgan insonlar qayta turishlik kerak. Eng muhimi yiqilgandan keyin o'sha joyda qolib ketmaslikda. Yiqilish mumkin, bankrot bo'lish mumkin, orqaga ketish mumkin. Siz xohlamagan holatlar bo'lishi mumkin. Bu tabiiy, biznes bu risk. Bugun yaxshi bo'lsa, ertaga o'rtacha indinga yomon bo'lishi mumkin. Har xil moliyaviy krizislar kelishligi bu 4-5 yilda aniq u har qanday holatda u ta'sir qilishi mumkin. Endi yiqilgandan keyin eng asosiysi qayta tura olishlik. Agar shaxs sifatida kuchli inson bo'lsa, ichki shaxsiyati kuchli bo'lsa, u har qanday holatda 100 marta yiqilgan bo'lsa ham tura oladi. O'shaning uchun shaxsiyatini kuchaytirib borish kerak bunaqa insonlar. Chunki biznesda ikkita narsa bor. Bir darajadan ikkinchi darajaga erish uchun sizni ichki holatingiz hal qiladi. Qarorlaringiz, ya'ni duh deydi-yu, ruhiyatingiz hal qiladi. Endi bir holatdan ikkinchi holatda ruhiyatingiz qaror qabul qiladi, lekin unga erish uchun sizga bilim kerak bo'ladi. Bilimingizni oshirish kerak bo'ladi. Bilimlaringiz evaziga o'sha holatga chiqasiz. Masalan, 5000 dollar topyapsiz. Endi 10000 dollarlikka chiqish uchun riskovatni ko'proq qilishingiz kerak, ko'proq siz o'sha qandaydir harakatlar bo'yicha qarorlar qabul qilish kerak. Bunga ichki holat sababchi bo'ladi. Agar o'sha paytda yo'q riskovat qila olmasangiz, ruhiyatingiz slabiy bo'lsa, yo'q qo'y deysizda, riskovat qila olmaysizda, tavakkalchilikka bora olmaysizda, o'sha holatdan qolib ketasiz. Endi yo'q men riskovat qilaman deb 5000likdan 10000ga ko'tarildingiz, lekin 10000ga chiqish uchun endi bilimingizni oshirish kerak. 5000lik bilim bilan erisha olmaysiz baribir. Aql, bilim, tajribani bari o'sha darajaga olib chiqish kerak bo'ladi. Shuning uchun qushni ikkita qanoti bo'lgani kabi biznesda ham bilim va ichki xususiyat juda muhim hisoblanadi. Mana shu ikkalasini rivojlantirib borilsa, har qanday yiqilgan odam ham qayta turish imkoniyati bo'ladi.